Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum bozor va biznes kanalining hurmatli obunachilari va kanalimiz mehmonlari. Bugungi videomizda Optim arzon joydan eshik romlar haqida bo'ladi. Bu yerda alyumin profildan yasalgan eshiklar, plastdan yasalgan romlar, keyin MDFdan yasalgan eshik romlar haqida bo'ladi. Arzon joydan bo'lyapti. Hurmatli obunachilar, manzillari Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Bekobod qishlog'idan. Lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Telefon raqamlarini sallohaga qo'yib qo'yamiz. Yana ham to'liqroq ma'lumot olish uchun. Orientirda oladigan bo'lsak, bu tomon o'sha Qo'qondan kelish. Qo'qondan kelishda mus bor, ya'ni Rishtonga ketish tomonda. Bu tomon o'sha Rishton Farg'onaga ketish yo'lida. Hurmatli obunachilar, shunday mana shu kesalang bu yerda mana bek chiroqlar, bu yerda plus qurilish materiallari, keyin temir mahsulotlari ham bor ekan. Qani biz bo'lmasa boshladik. Videoda boshida aytib ketaman. Beda hamma narsa dona bey etiladi, kvadrat bey emas. Masalan, ko'pchilik so'rashyapti, romlarni kvadrat beymi deyshapti. Yo'q, bular hammasi dona bey, oynagi 2 qavat, yangi ishlanmagan. Qani biz bo'lmasa boshladik, jigar ranglari ham bor ekan bu yerda. Mana hurmatli obunachilar, MDF eshiklarda ham har xil fasonda, har xil rangda MDF romlar ham bor ekan. Mana ko'rib turibsizlar, yangi partiyasi kelibdi. Hurmatli obunachilar, kelib ko'rib tanlab olib ketishlaring ham mumkin. Bo'lmasa telefon orqali razmerni aytib aloqaga chiqsalang, dostavka qilib berilaveradi. Kelishilgan narxda pulini shopirdan berib yuboraveradi, shunday-a? Mana ko'rib turibsizlar, hurmatli obunachilar. Xo'sh, qani biz bo'lmasa boshladik narxlarni yoritib berishdi. Bu yerda aka razmerlar nechiga necha bularda? Bular asosan 90lik bo'ladi endi. Birinchida turganimiz 70lik. 70lik, ha. 72 10. 72 10. Bunimiz 410 ming sotilyapti bular. 410 ming so'm sotilyapti. Narxi. Ha, bular hammasi 90lik, qolganlari standart. 90lik. Ha. Standart razmer bo'ladi. 90, 210, 220, 230, 240 bo'ladi. Balandligimi yo? Balandligi. Ha, promoglari. Promog. Mana bular deyapsiz hozir. Ha, birinchi promog yo'qlar narxini aytaylik. 90 ga 210. Bu fasonimiz 450 ming so'm sotilyapti. Bu yangi fason ekan. Yangi fason bular. Yangicha fason ekan. 450 ming so'm mana shu holatda. Mana shu holatda. Ruchkasi osh-mosh alohida. Ular alohida. O'zlaringda bor ular. Bor ular. Kelib tanlab. Ha, tanlab. Olib ketilaveradi. Ustalar ham bor, xudo xolisa qo'yib bergan. Bor, xudo xolisa. Tushunarli. 450 ming so'm sotilishimi yo 10 togan kelishtirib beriladi. Kelishtiramiz ko'proq. Kelishtiriladi, xudo xolisa. Ha, keyingilari ya'ni o'yilganlari ekan bu. O'ylmagul bular, butun gulbina, ha. 90 ga 210 bo'ladi bular ham aka. Bular sotilishi 420 ming so'm bo'lyapti. 420 ming so'm. Tushunarli. Haytaklarchi. Haytaklarimiz bular ham asosan 90 ga 210. Ranglari 3-4 xil rang bor. Bularni asosan narxi bir xil chiqadi, 400 ming so'm narxi. 400 ming so'm optim narxda. Optim narxda, aha. Masalan, kimgadir 80lik, 70lik kerak bo'lsa, tayyorlab beriladimi? Tayyorlab beriladi, narxi cha o'ynab qolishi mumkin, farq qilib qolishi mumkin. Chepcha, no standartlar. Ha, no standartlar farq qilib qoladi, ha. Ular kelishilgan holda ular. 90 ga 210 razmerlarimiz shular endi. Ha, dalshi nimalarga o'tib ketaveramiz? Keyin promogli. 90 ga 220, 230 larimiz narxi asosan bir xil chiqadi. Ha, ya'ni mana bu yerda 3ta ko'rinib turibdi, kim bu tomondagi? Bu tomondagi, aha. 220, 230 lar narxi bir xil chiqadi. 240 imiz ozgina farq qilib qoladi. 90 ga 220, 230 larimiz 500 ming so'mdan ham berilyapti. 500 ming so'm. Fasonning farqi yo'q. Fasonning farqi yo'q. Rang, fason umuman farqi yo'q. Tanlangan holda ular, ha. 90 ga 240'larimiz 2 xil razmerda bor ularni. Ya'ni 2 xil fasonda, 2 xil rangda. Hozircha. Ular ham qilib berilaveradi, xohlagan rangda tayyorlab beriladi, xudo xohlasa. Ularni 550 ming so'm sotilyapti. 550 ming so'm. 90 ga 240'lar. Ha, tushunarli. Kim bu yerda qo'sh qanotlar ham bor ekan? Qo'sh eshiklarimiz ham bor ekan. Eshiklar ham bor ekan. 110 ga 210 bor. Ularda ham rangida asosan farq qilmaydi. Qaysi mod promog yo'qlari? Promog yo'qlar. Ha. Ularni narxi 640 ming so'm qilib berilyapti. 640 ming so'm. Mana oldida ko'rib turganlar, hurmatli obunachilar, haytek fasonlarda o'sha promoglisi turibdi. Promoglar. Ha, ular narxi qancha? Ular narxi asosan ularki ham 110 ga 230, 120 ga 240 bo'ladi. Narxi bir xil chiqadi ularda ham. Qancha? 750 ming so'm qilib berilyapti. 750 ming so'm. Xo'y, bu yerda hozir haytek 3 xil svetda. Bu mana bu yerda o'yilgani ham bor ekan, derazalar. Bor, buni ham narxi bir xil chiqadi. Narxlari bir xil ekan. Mana kelib ko'rib, tanlab nima deydi, ma'qul kelsa olib ketaverasizlar, hurmatli obunachilar. Arzon narxlarda mana ko'rib turibsizlar. Hozir endi alyumin profil bilan plastga o'tib ketamiz. Ya, bitta romlar ham bor, aytmoqchiman. Romlar ham bor. Romlarni ham ko'rsatib qo'yamiz mana. Ustiga o'zingiz tushasiz. Razmerini aytib, narxini. Romlarimiz 120 ga 160, 120 ga 1.5 standart razmerlar bo'ladi hozircha.
Bunların narxi 440 ming so'mga berilyapti. Oynagi yo'q. Oynagi yo'q. Oynagi endi svetlari bor buni ham. Oq, seri, koreshnevi bo'ladi. Ular ham tanlangan holda. Narxlari bir xil hammasini. 90 ga 160 razmer. Aha. Bular 400 ming so'mga berilyapti bular. Bir dona 400 ming so'm. Buning o'sha ruchka oshmoshi bor ekan-a buni. Ha, bularki ruchka oshmoshi ham yo'q bor, oynasi yo'q. Oynasi endi tabiga qarab qo'yilaveradi ular. Shunaqa, nerta mana ko'rsatamiz. Aha. Bu tomondagilar ham asosan 120 ga 160, keyin kattaroq razmerimiz bor, 130 ga 170 bor. Uni ham narxi bir xil. 440 ming so'mdan qilib berilyapti. Standart hammasi bir xil chiqadi. Romlarda. No standartlari ham tayyorlab berilaveradi, xudo xolasa. Ha, ular ham endi kelishilgan holda tayyorlab berilgan. Kelishilgan narxlarda tayyorlab berilaveradi ekan. Hurmatli olimchilar, aloqaga chiqurasizlar. Mana hurmatli olimchilar, alyumin profildan yasalgan eshiklarni narxlarini yoritib beramiz hozir. Ustaga o'zingiz bir boshdan, masalan, qo'sh qanotdan boshlaveramiz, razmeri, narxi. Bo'ldi. Bu turgan razmerimiz hozir 120 ga 220. Buni 120 ga 230, 240 ham bo'ladi. Yana 1 o'liklari ham bor. Ularda ham tayyorlab beriladi. Hozir shu razmerdan bor, tayyor. Buni narxi 1,380,000 so'mga beryapmiz. 1,380. Bu yerda ham oshmoshi, ruchkasi ham yo'q. Hamma yo'q, komplekt bor bunda. Komplekt bor. Endi bag'i bir qanotli eshiklarimiz oq 90210 razmeri. Narxi 700 ming so'm qilib berilyapti. Oxirgi narximi yo? Oxirgi narx, sotilib turgan narx. Ha, sotilish narxi. Sotilish narxi. Bular endi koreshnevi bir qanotli eshiklar, 90lik bo'ladi bular asosan hammasi. Buni ham 220, 230, 240 bo'ladi bular ham. Bularda 980 ming so'm qilib berilyapti. 980 ming. Keyin kichikroq razmerlari ham bor. 80 ga 1,90, 85 ga 2 bo'ladi. Promog yo'qlar. Promog yo'qlar ular. Ular 900 ming so'm qilib berilyapti. Romlari ham bo'ladimi xudo xolasa? Xudo xolasa bor romlari. Karishnida keladi. Ha, keladi, keladi. Bular oq bir qanotli 90lik eshiklar bular ham yeniga 220, 230, 240, 210 ga dur. Narxi bir xil bular. 700 ming so'm chiqadi bular. 700 ming. Bu yo'lda asosan 2 metrli romlar, derazalar bular. 70 ga 2, 80 ga 2. 90'ya 2 bo'ladi. Bularda ham narxi bir xil chiqadi. Hammasiniki bir xil. Bir xil chiqadi. Narxi. Ularni 600 ming so'm qilib berilyapti. 600 ming so'm. Ustaga keyin bu masalan qanchadir summadan oshirib savdo qiladigan bo'lsa, dastavkasi bormi? Bor, bor. 10 million oshiq savdo bo'lsa, dastavka qilib berilyapti. Vodiy bo'ylab dastavka qilib berilyapti. Qilib berilyapti. Tushunarli. Endi hozir u narxi qo'sh eshiklar ko'rsatamiz-a? Bo'ldi. Qo'sh eshiklarimiz oq. Bu ham o'sha koreshnevidan qolgan 120 1,10 bo'ladi. Yana bo'ylari 1,220, 2,30, 2,40 bo'ladi. Narxlari bir xil chiqadi hammasiniki. Bularni 1,140,000 so'm qilib beryapmiz. Keyin 3talik ekan-a oshmoshlar. Oshmoshlar 3talik. Aha, xudo xolasa hamma yo'q, komplekt, ruchka, zamok qo'shib beriladi hammasi. Romlar ko'tamizmi? Romlar. Bu yerda hamma eshiklarimiz bor. Ha, kichik razmerdagilar bor. Bulardaki 70 ga 170 bor, 70 ga 180, 70 ga 190. Keyin uni 80lik yeniga. 80 ga 180, 80 ga 190 bo'ladi. Narxlari hammasi bir xil chiqadi bularda. 590 ming so'mdan qilib berilyapti. Ikki xil profilimiz bor. 590 mingligi bor, 580 mingligi bor. Ha, profilda ham farqi bor. Ha, profilda ham farqi bor ikki xil. Ha, ha. Uni kelganda o'zlarimda ko'rsatib, ha, kelgan farqini ko'rsatib, ma'qul kelganini qilib beriladi ular ham. Xo'sh, hurmatli olmaslar, endi romlarga o'tdik. Romlarda o'sha dona beytiladi bular ham. Oynaklari 2 qavat. Qani biz bo'lmasa boshladi. Ichida profil yo'q. Profil yo'q. Profil yo'q. Mana shu holatda hurmatli olmaslar. Qani razmerlari? Razmerlarimiz 90 ga 150lik, 1 ga 150lik. Asosan 3 ko'zli romlarimiz narxi bir xil chiqadi. 570 ming so'mdan qilib berilyapti. Ha, bularni razmerlarini ko'rsangiz. Razmerlari 90 ga 1.5 dan 120 ga 160, 120 ga 160 ga dur bular ham. Orada endi 1.10, 1lik shunaqa razmerlar bo'ladi. Uni ko'rib, razmerga qarab ular ham qilib beriladi. Narx asosan bir xil chiqadi uni ham. Bir xil. Qanchadir? 570 ming so'mdan qilib beriladi. Ko'proq bo'lsa kelishtirib beramiz uni ham. Kami bor, xudo xolasa. 5 ko'zlar. Keyin 5 ko'zli romlarimiz. Asosan bu ham 1.40. Endi 1.40 ga dur bir xil chiqadi bular ham. 1.40 ga 1.60 shunaqa. Bularni narxi 660 ming so'mdan qilib berilyapti. Buni ichida 130 ga 1.5, 130 ga 1.60, 130 ga 1.70 bo'ladi.
asosan narxlari bir xil chiqadi ularda. Mash razmerimiz 1.40 ga 1.60. Shular, aha, 5 ko'zlilar, mashlar 660 ming so'm qo'yilyapti. Bu razmerimiz 1.10 ga 1.5. Bu o'sha 570 ming so'mlik romlar bular. To'g'ri, 3 ko'zlilar bu razmerimiz 1.30 ga 1.5. O'sha bular asosan narxi bir xil chiqadi 660 ming so'mdan. Beş göz, üç göz narxları şu. Üç gözlü romlarımız 570 bin. Beş gözlü romlarımız 660 bin sonunda. Şimdi bundan içi kattaroq razmerler var. Onların narxı ko'rsatamiz ularni ham. Bularning narxları bitta mana 120 ga 170imiz narxicha qimmatroq chiqadi. Qancha? Ularniki 600 ming so'm chiqadi buni. İki xil fasonda var bunu ya. Tör gözlü fasonu var, üç gözlüsü var. Tör gözlüsü 630 ming so'm, üç gözlüsü 600 ming so'm chiqadi narxi. 30 ming so'm ranjisi qiladi. Ha, 30 ming so'm ranjisi qiladi. Bularda aytdi narxlar. Bularda bu 1.5 ga 1.5 razmerimiz, bu ham 660 ming so'm chiqadi narxi. Keyin 170 lik romlarimiz var mana. 1.40 ga 1.70, 1.5 ga 1.70 bo'ladi. Bularning narxlari ozgina qimmatroq bo'lardi. 1.40 ga 1.70 narxi 730 ming so'mdan qo'yilyapti. Keyin 1.50 ga 1.70 razmerlarimiz 770 ming so'm qo'yilyapti. Bu 3 ko'zli romlarimiz razmerlari 1.30 ga 1.40, narxi 570 ming so'm chiqadi buni ham. Bu 1.20 ga 1.5 standart razmerlar. 1.20 ga 1.5, 1.20 ga 1.60. Ulardagi ham 570 ming so'mdan chiqadi narxlari. Bu razmerimiz 1.10 ga 1.60, bu ham 570 ming so'm. Bu razmerimiz 1.30 ga 1.70 bu. 660 ming so'm sotilyapti bular. Ichkarida endi katta romlarimiz bor, katta razmerlar, ularni ham ko'rsatib o'tamiz mana. 1.20 ga 1.60 razmerimiz mana, 570 ming so'm. Bu tashqarida ko'rsatdik 1.5 ga 1.5, 90 ga 1.60 razmerimiz mana. 570 ming so'm chiqadi bu ham. Keyin 2 metrli romlarimiz bor. 2 metr eniga 2 metr, bo'yiga 1.5, 1.60, 1.70 bo'ladi. Bu hozirgi turgani 1.60 razmerimiz. Buni narxi 1 million 130 ming so'm qilib berilyapti. Uchovi razmeri ham bir xil chiqadi. Narxi bir xil. 1.5 ga 2, 1.60 ga 2, 1.70 ga 2 bo'ladi. Narxi bir xil. Bir xil chiqadi narxi. Ha, bular qolganlarini hammasi narx etildi, mana. Ha, narx etildi. Bular hammasi narxlari etildi. 3 ko'zli romlarimiz 570 mingdan, 5 ko'zlilar 660 ming. 660 ming so'm. Ha, endi hozir forchkalar o'tamiz, xudo xohlasa. Forchkalarga. Mana hurmatli odamlar, bu yerlarda ham o'sha romlar bor ekan. Bu yerda asosan endi forchkalar narxlarini aytamiz. Ustiga eng kattasi necha forchkalar? Eng kattasi 60 ga 1.20. 60 ga 1.20. Narxi? Narxi 310 ming so'm. 310 ming so'm. Ha, eng kichinasichi? Eng kichinasi hozir bizda 30 ga 40 bor. Ha, 30 ga 40 mana. 140 ming so'm qilib berilyapti. 140 ming so'm. Endi ularni ham narxini aytib qo'yamiz. 40 mana. Forchkalarimiz. Bu o'sha 60 ga 1.20 razmerimiz 310 ming so'm qilib berilyapti. Oradagisi 80 ga 40 razmerimiz. 80 ga 40imiz 200 ming so'm qilib berilyapti narxi. 80 ga 40, 90 ga 40 razmerlarimiz bor. 90 ga 40imiz 220 ming so'm qilib berilyapti. Yo'q, 70 ga 40. 180 ming so'm qilib berilyapti. Bu o'sha aytib o'tganimiz 40 ga 30 razmer, 140 ming so'm. Bunisi 50 ga 30. 150 ming so'm qilib berilyapti. Bu standart razmer 60 ga 40, 170 ming so'mdan qilib berilyapti bular. Keyin 70 ga 70 ga 50 razmer bor. Orqada 90 ga 50. 70 ga 50 imiz 200 ming so'm qilib berilyapti. Keyin orqada 90 ga 50 razmerimiz bor, 220 ming so'm qilib berilyapti. 50 ga 40 portishkamiz 160 ming so'm. 50 ga 50 razmeri ham bor, u ham 170 ming so'mdan chiqadi. Bu yoqda 70 ga 30, bu ham 170 ming so'm chiqadi. Bu 1 ga 50 portishkamiz 1 ga 50, 90 ga 60 yonidagisi. 1 ga 50larimiz, 90 ga 60imiz 240 ming so'm. 1 ga 50imiz 200, u ham 240 ming so'm chiqadi bu ham.
Asosan narxlari bir xil chiqadi bularda ham. Razmeriga qarab 10-15 ming farq ketaveradi katta kichinasiga. Ha, tushunarli. Hurmatli obunachilar, mana qo'ldan kelgancha yordam berdik. Manzilni eslatib o'tamiz. Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Bekobod qishlog'idan bo'lyapti. Lokatsiyasi Telegram kanalimizga tushdi, xudo xolasa. Telefon raqamlarini salohiga qo'yib qo'yamiz. Yana ham to'liqroq ma'lumot olish uchun.